Mulla Jonov sportning boks turi bo'yicha 7 yildan beri muntazam ravishda shug'ullanib kelmoqdaman. Shu kungacha 2 karra O'zbekiston chempioni, yoshlar o'rtasida Osiyo chempioni va kattalar o'rtasida Jahon Kubogi chempionligiga sazovor bo'ldim. Men 2014 yildan 2017 yilgacha Harbiy qoshdagi Yormozor akademik litseyida guruh rahbarim Ravshan Usmonov qo'lida tahsil olganman. Va mana shu natijalarga erishishimda u yerdagi o'sha litseydagi ustozlarimning hissasi juda ham katta va ularga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Va men Yormozor akademik litseyi, Farbiy qoshdagi Yormozor akademik litseyida o'qiganligimdan faxrlanaman. Yormozor akademik litseyi olg'a!